그물나시 그러니까 많이 없는 그런 식이야 그러면 بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الحفيظ جورابايف деген бир адамбыз нима болду дептилер батарейкам өтүп калды мен иштемей калды бу кыскара гаплашмакчы эдик үлгүрөмүз дедик деярли үлгүрдүк бароот кечеси тогрусунда сухбатыбызды түгөттүк савол жоопларда хаварижлар хакында бир киши савол бергенде жооп берятыбыдык Menimcha boshqa profillarda oxirigacha bordi, o'zimizikida uchib qoldi. Ehtiyot bo'lish kerak deb folbirlik qilyapkanlar. Sizlarni qo'ymaymiz. Mana yana ulandik. Folbirlik qilmanglar. Ya'ni o'sha xavorijlarning shogirdlariga bu gap. Tonga bir 20-chi bor ekan. Suhbatlarimiz, savollarimiz bo'lsa gaplashib o'tirsak bo'ladi, dildan suhbat. Ma'rufjon Abdurrahim degan birodarimiz. Domlajon, savolim bor edi. Peshin namozi qazo bo'lsa, asr vaqtida o'qilgani ma'qulmi yoki vitrdan oldinmi debdilar. Bu holat ikki xil odamda sodir bo'ladi. Bittasi ahli tartib insonning boshida bu hodisa sodir bo'lsa, u odam asrdan oldin asrni o'qimasdan peshinni o'qib oladi. Qazo bo'lgan bo'lsa ham. Nimaga? Chunki ahli tartib qazo ahli tartib uchun tartiblarga rioya qilish ham farz hisoblanadi. Namozning 12 farzlaridan bittasi, ya'ni 13-chi farz. Ahli tartib odam namozning tartiblariga rioya qilishligi farz. Ahli tartib kim desa, umrida 6 vaqt namozni qazo qilmagan odamga ahli tartib deyiladi. Umri mobaynida 6 vaqt namozni qazo qilmagan. Bu odam ahli tartib bo'ladi. Shu hech qachon namozlarni qazo qilmagan, bular tartibga amal qiladi. Misol uchun ertalab bomdodni o'qiy olmadi. Bomdodni o'qimasdan turib peshin o'qisa, peshinni peshin bo'lmaydi. Oldin bomdodni o'qish kerak. Ertalab bomdodni o'qiy olmadi, peshinni o'qiy olmadi, asrni o'qiy olmadi, shom bo'lib qoldi. Nima qiladi desa, ahli tartib odam oldin bomdodni o'qiydi, keyin peshinni o'qiydi, keyin asrni o'qiydi, keyin shom o'qiydi. Shomni o'qib qolganini qazo qilib olaman desa, ahli tartibning tartibni buzganligi uchun o'qigan namozi o'tmaydi. Ya'ni fiqhi istilohda o'tmaydi. Qabuliyat Allohni irodasida. Fiqhi istilohni o'tmaydi. 6 vaqt qazo qanday qilinadi desa, bomdodni qazo qildi, peshinni qazo qildi, asrni, shomni, xuftonni qazo qildi-da, ertasi kunga bomdodni ham qazo qilsa, 6 vaqt qazo namozi bor. Endi bu odam xohlagan qazoni xohlagan paytda o'qiyveradi. Ahli tartibdan chiqib ketgan bu. Ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Inson ahli tartibga qayta kiradimi desa, kirish kirmasligi to'g'risida ixtilof bor. Ahli tartib qazo namozlarini adog'iga yetkizsa, ahli tartibga kiradi. Tartibga rioya qiladi. Ba'zilar kirmaydi. Ahli tartib odam hech qachon qazo qilmasligi kerak deydi. Shuning uchun ba'zilar namozni kech boshlaydi, o'zi musulmonman deb yuradi, kech boshlaydi. Namozdek fazilatlik ne'matdan mahrum yashaganligini bilgan kunidan namozga yopishadi. Namoz insonning hayotining ta'mi. U ta'mni totishni boshlagandan keyin orqadagi narsalari uchun pushaymon qiladi ko'p odam. O'sha pushaymonlikka tushmaslik uchun farzandlarimizni ahli tartib tarbiya qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avlodingizni 7 yoshda namozga buyuringlar, 10 yoshda o'qimasa uringlar deganlar. Mana shu ahli tartibga o'rgatish shu. Yoshligidan namozning fazlini, barakotini bilib, o'rganib katta bo'lsin. Endi ahli tartib bo'lmasa, peshinni qazo qilgan odam asrni ham o'qiyverishi mumkin. Shomni ham o'qiydi, xuftonni o'qigandan keyin ham o'qisa bo'laveradi qazoni. Lekin qazoga vaqt yo'q. Ya'ni makruh vaqt yo'q qazoni o'qishlikda. Asrdan keyin ham qazo o'qilaveradi.
namazlarını vaxtıda okul alış afzal. Abdülhafiz Jorabayev savol beribdilar, mantiqdan dars bering iltimos debdilar. Mantiqdan qatta dars bersak bo'larkan-a. Mantiq biroz mushkul fan. Mushkulligi u juda ko'p narsalarni talab qiladi. Avvalo lug'atni yaxshi bilish kerak. Mantiqning asos qoidalarini yaxshi bilish kerak. Grammatikani yaxshi bilish kerak. Masalan, deylik, arab grammatikalarini yaxshi o'zlashtirish kerak. Sarf bor, nahv bor. Yaxshi o'zlashtirsa, sarf nahvda masalan, nahvni tarkibi bor. Mubtado xabar, mubtado nima, xabar nima? Bizda ega kesim deymiz, to'ldiruvchi, aniqlovchi, hol, shunga o'xshagan narsalar bor o'zbek tilida. Bularning hammasi arab grammatikasi o'ziga xos xususiyatlari bor. O'sha xususiyatlarni o'zlashtirmasdan turib inson mantiq fanini o'zlashtira olmaydi. Va albatta mantiq muhim fanlardan aslida. Mantiq tushunchada to'g'ri yuritilmasa, jumla to'g'ri tushunilmaydi. Jumla to'g'ri tushunilmasa, xulosa to'g'ri yasalmaydi. Xulosa to'g'ri yasalmasa, maslak adashiladi, xato yo'ldan ketiladi. E'tibor bering, meni menga qilishgan tuhmatlarida men nima debman? Hijob xohlagan o'raydi, xohlamagan o'ramay qo'yaversin deganimishman. Mantiqni bilmagan odamlar qilyapti shu ishni, ya'ni maktabda o'qimagan bular. Maktabni o'qimagan bolalar mening jumlamni tushunmayapti. Men o'zi nima demoqchiman? Hamma xohlagan kiyimini kiyib yuribdi, nimaga ularga indamayapsizlar? Nimaga musulmon ayollar hijobini o'rab yursin, unga indayapsizlar? Qo'yinglar, hammaga ixtiyoriy kiyim kiyyapti-ku, nima qilasizlar demoqchiman. Buni hamma ixtiyoriy kiyaversin, hijob shart emas deyapti deb tarqatishyapti. Mantiq o'qimagan bechoralar. Mantiqni o'qish kerak. Masalan, talhis bor. Bular o'qiydiki, balog'at fani bor. Bularni o'qish kerak. Usul ham mantiqsiz tushunib bo'lmaydi. Usul qoidalari borki, masalan, har bir fanni o'zining usuli bor. Bular ham mantiqni taqozo qiladi. Endi mantiqni o'ta chuqur jihatlari bor. Bizda falsafa darajasiga chiqarilgan falsafa deydi. Falsafani turlari bor. Imom Abu Hamid al-G'azoliy falsafani 8 ta turga bo'lganlar. 8 ta turga. Ko'p suhbatlarda aytganman buni. Ba'zi bu soha bo'yicha ishlayotgan ilmiy doktorlar bor ekan, menga shaxsiy qutichamga yozishdi, bir ko'rishaylik, suhbatlashaylik degan ma'noda. Aytganidek, Abu Hamid al-G'azoliyning Tahafutul Falasifa degan kitoblari bor. Unga raddiy yozgan Ibn Rushdning Tahafutu Tahafut degan kitoblari bor. Tahofutning tahofuti. Ya'ni tahofut degani turkchada sapiqlik deydi. Bizi o'zbeklarda ahmoqgarchiligi, ya'ni falsafaning ahmoqgarchiliklari degan kitob. O'sha joyda falsafaning asl negizlarini ko'rsatgan. Abu Hamid al-G'azoliyning hujjatul islom bo'lishligiga asos bo'lgan mantiq gaplar bular. Mantiqning bu yo'nalishi qachon kerak bo'ladi desa, islom aqidasiga mantiqan hujum boshlanganda kerak bo'ladi. Islom aqidasiga ilk mantiqiy hujumni Mu'tazilalar bergan. Mu'tazilalar ilmi kalom bilan, bizda ilmi kalom deymiz, o'zi mantiq shu. Ilmi kalom bilan Qur'onni mahluq deyishlari, yadullohi favqa aydihim to'g'risidagi gaplari, Allohu fis samo haqidagi gaplarining hammasi mantiq bilan yechilgan. Abu Hamid al-G'azoliy mantiqni suv qilib ichib, islomga qarshi kurashayotgan odamlarga mantiq bilan javob bergan. Shu bilan hujjatul islom bo'lgan. Ibn Taymiy rahimahullohning ham mantiqni juda yaxshi tushunganligiga shak shubha yo'q. Lekin biz salaf ulamolarining fikriga qaytishimiz kerak deyish da'vosi bilan Ibn Taymiy rahimahullohga ham mantiqqa kirib ketganlar. Mantiqsiz ish bo'lmay qolgan. Salaflarda mantiqqa Qur'on o'zi mantiq. Umuman mantiqning eng sof ko'rinishi. Lekin uning asl doiralariga kirishga ehtiyoj bo'lmagan. Chunki sahobalarning ta'lim sistemasi hech qanday muammo tug'dirmaydigan ta'lim sistema bo'lgan.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, ular amanna va saddaqna deyishgan. Iymon keltirdik, tasdiqlaymiz deyishgan. Shu bilan najot topishgan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qissalari juda mashhur. Merojdan tushganlarida Rasulullohning merojlarga ishonganlari, Quddusga borib kelganlarini tasdiqlayman deganlari shu mantiq qidirib o'tirishmagan. Iymon mantiq talab qilmagan. Nimaga? Iymon mantiqqa asoslanganligiga ham iymon keltirishgan ular. Biroz mantiq haqida og'zim ochildi. Uni ham mayli, uni kelsa suhbatlashamiz. Lekin arab mutaxassislariga endi inshaalloh mana atrofimizda ustozlarimiz ko'p arab tilini yaxshi biladigan mutaxassislarimiz bor. Tahofutni tarjima qilish kerak. Tahofut juda kerakli kitoblardan. Inshaalloh bu narsalarni ham o'rni keladi. Xo'p, Shoh Jahon Qayumiy degan birodarimiz ochiq xat kitobida zararni daf qilish xususidagi qoidalar bobini o'qib qoldim. Fuqaholar la darara va la dirar qoidasidan 9 qoidani ishlab chiqishgan ekan. Savol: ochiq xat kitobida bu qoidalar nima maqsadda kiritilgan? Ochiq xat kitobining asosiy mavzusi bemazhablar haqida-ku debdilar. La darara va la dirar. Ad-dararu yuzal. Axafu dararayn. Zararga tegishli bir qancha qoidalar bor. Bularning barchasi o'sha xavorijilik nuqtai nazari bilan ummatga zarar yetkazayotgan odamlarning dunyo qarashlariga raddiya sifatida keltirilgan. Masalan, la darara va la dirar. Zarar berish ham yo'q, zarar ko'rganga zarar bilan javob qaytarish ham yo'q. Islom shariatining qoidasi bu. Yoki axafu dararayn bor. Yoki ad-darara yuzal bor. Axafu dararayn degan ikkita zarar to'g'ri kelib qolsa, yengil zararni zimmaga olish kerak bo'ladi. Ad-darara yuzal zarar ketkiziladi imkon qadar. Zarardan qochishga harakat qilinadi. Yana shunaqa qoidalar bor. Zarar ad-darara la yuzalu bimislihi. Bu ham bitta qoida. Zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan ketkazilmaydi. Misol uchun deylik, ummat bir voqeada zararga uchrab turibdi. Bunga o'rganib qolgan. U zararni ketkazishlik uchun bitta yangi g'oya olib kirsangiz, u g'oyangiz o'sha zararni ketkazadi. Lekin o'sha g'oya yangi zarar paydo qiladi. Mana xavorijilik. Eshit to'dalari. Ummat uchun foyda keltiramiz, ummatga undoq qilamiz deyishdi-da, biz zararlarni yo'q qilamiz, diktatorlarni ag'daramiz, undoq qilib tashaymiz, mundoq qilib tashaymiz dedi-da, da'volar gullagan gaplar yaltiroq shijoat odamlarni o'ziga jalb qiladigan ko'rinishda, lekin nima qilishdi? Rasvosini chiqarishdi. Suriya zararda edi. Faraz deylik, mana faraz. O'shalarning gapiga quloq solaylik. Xo'p. Suriyada diktator o'tirgan edi, Alaviy edi. O'zi asli Alaviylik umuman aloqasi yo'q. Ya'ni o'zi Alaviy, lekin Bashar Asadning oilasining diniy profili yo'q. Siyosiy odamlar ular. Xotini Angliyachani, Angliyadan uylangan. Umuman hamma o'qish tuzum, sistema, madaniyat hammasi Angliyadan kelgan odamlar. Alaviy deb olishib, uni kofirga chiqarishib o'ldiramiz qilishdi. Nima qildinglar? Yer yuzida islom mamlakatlari ichida qorilarning eng mustahkam madrasasi bo'lgan madrasani buzib tashladinglar. Suriya madrasasi. Hadis borasida, san'at borasida eng oliy san'atdagi ulamolarni xonadonlarini xonavayron qildinglar. Zarar ketkazmoqchi bo'lib yana zarar keltirdinglar. Ochiq xatda shunga ishora qilingan. Ad-dararu la yuzalu bimislihi. Zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan ketkazilmaydi. Islom shariati voqealikni o'rganishlikni farz deydi. Bir ishni qilmoqchisiz? O'sha ishni qilsangiz 50% foyda ehtimoli bor, 50% foyda yo'q. Qilmang uni, kerak emas. Men islomga foyda keltirishim kerak. Seni foydang islomga zarar keltirmaslik. Jim o'tir. Islom o'zining foydasini topadi. Ulamolarga ergashish kerak. Ahli ilmlarning yo'lidan yurish kerak. Kecha chiqqan 3-4 gapni yodlab olib turib, Allohu akbar deyishdan boshqa narsani bilmay ummatni jarga olib ketayotganlarga ergashmaslik kerak.
ko'rinishidan chiroyli ko'rinadi, asli tagida ummatga zarar keltiradi. Shohjahon Qayyumiy shu qoidadan shu narsalar iroda qilingan kitobda. Rashid Esamuratov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Savolimiz shuki, bugungilikda xalifalik mavzusi ko'p gapirilmoqda. Ayting-chi, musulmonlarga hozirda ularni birlashtiradigan xalifalik kerakmi debdilar. Savol noto'g'ri. Birodarimiz berayotgan savol noto'g'ri. Ya'ni mantiq qoidasiga ko'ra ba'zi bandlar tushib qolgan savolda. Rashid Esamuratov degan birodarimizning shaxsiyatiga emas gap, savolga asosiy gap. Xalifalik mavzusi aqidaviy mavzu emas, siyosiy mavzu sifatida ko'tarilyapti. Bugungi kunda siyosiy maslak to'g'risida Hizbut Tahrir jamoasiga mablag' tikib, ummat orasini ixtilof bilan doim ushlab turishga qiziqqan siyosatchilar bu mavzuni qo'zg'ashyapti. Siyosat ozgina qattiqroq ushlasa jim bo'lib qolishyapti-da, siyosat ozgina bo'sh qo'yib bersa ummatni parchalash uchun o'rtaga chiqishyapti. Gaplariga e'tibor bering, faqat muammodan gapirishadi. Nimaymiş O'zbekistonda undag'imish? Nimaymiş ayollarda bundag'imish? Problemalar, muammolarni gapirishadi. Xo'p, yechimi qani? Desangiz, o'zlari o'tiribdilar, Angliyada o'tirib olganlar, Londonda ofis bor, Iordaniyada markaz. Kering problemani ichkaridan hal qilaylikmi, tashqaridan sindirasizmi siz kelib? Muammolar ichkaridan yechilsa, ichkaridan sinsa hayot boshlanadi. Muammoni tashqaridan sindirilsa, u o'limga olib keladi. Tuxumni shunga misol qiladi ulamolar. Tuxum ichkaridan sindirilsa, hayot boshlanadi, jo'ja chiqadi. Tashqaridan sindirsangiz, palag'da bo'ladi. U hayot yo'q bo'ladi. Hozir mana ba'zi birodarlarimiz gapiryapti. Bunda muammo, bunda muammo deyaveradi tashqariga o'tirib olganlar. 80% shu muammoni qo'zg'aydiganlarni, 80% deganimizda 15 ta odamdan 8 tasini aytayapman, ya'ni 9 tasini aytayapman. Bu degani ko'p emas. Ular pulga ishlaydi. Qochoqlik maqomini olishlik uchun bunga o'xshagan narsalarga rozi bo'lishadi. To'qib aytilayotgan gap emas bu. Anketalar bor, anketalar to'ldiriladi qochoqlikni olish uchun. Men shaxsan ba'zi odamlarni taniyman, Amerikaga borib namoz o'qimaydi, roza tutmaydi, hech narsani bilmaydi, soqol qo'ygan. Nima uchun? Qochoqlik maqomini olish uchun, Amerikada hujjat olish uchun. Nimaga sen hujjat olasan? Ha, men soqol qo'yganman, O'zbekistonga borsam meni qamaydi. Butun boshli millatni qoralashlik uchun shaxsiy qornini, vijdonini sotib shu ishni qilayotganlar bor. Hammani aytmayman. Bu ummatning mart o'g'lonlari yuribdi safarda. O'zining himmatini, o'zining g'ayratini, o'zining shijoatini himoya qilib. Lekin bor shunaqalar. Mana shunga o'xshagan xilofat mavzusini ko'tarib, qoidalarga qo'pol qilib aytganda tupurib, xohlagan ishini qilib yurganlar bor. Quloq solsangiz faqat muammoni gapiradi. Yana qaytib aytay, islom ummatining parchalanishligidagi ilk ajrab chiqqan xavorij toifalarining qo'lidagi qurol muammo edi. Hazrati Ali'ni muammoda ayblashdi. Mana bu muammo bo'ldi, mana bu muammo bo'ldi. Hazrati Usmonni shu muammoda ayblashdi. Hazrati Ali'ni nimaga Usmonning qotillariga sen jazo bermading deb ayblashdi. Ayblashdi, ya'ni muammoni yechimini ko'rsatishgani yo'q. Oyisha onamiz bilan o'rtadagi jamal voqeasida muammoni o'rtaga qo'yishdi. O'qiylik tarixni. Saviyasiz odamlarning xilofat o'rnatamiz deb oldinga bayroq ko'tarib chiqib ketganiga aldanmaylik. Xilofat xilofat masalasi aqida matnlarida ifoda qilinmasa-da, hadis shariflarda kelajakda albatta xilofat qaytishligi to'g'risida hadislar bor. Bu siyosiy ma'noda bunga keladi. Islom ummati bunga borishligi bor, Imom Mahdiyni chiqishligi bor. Bular mavzu bor, ya'ni bor mavzular bor. Xo'p, biz endi qotyapmiz. Xullas shu bu narsalarga ko'p e'tibor qaratmaylik. Biz endi jamoatni shu qo'yamiz.
Abdullah birodarimiz kelibdilar. Yuzlarini qaytib oldilarmi yo bilmadim. İcaraga bergan joyingizdan menimcha oling yuzingizni. O'zingizning nomingizni qo'ying. Savollaringiz yana o'sha eski savolda turibsiz, taassub bilan turibsiz. Qiziq qiziq hodisa. Shu bolalar ko'pincha bizni mutaassib deydi. O'zi mutaassibning ta'rifi nima desangiz bilmaydi. Mutaassiblik aynan shu. Taassaba yata'assabu mutaassibun. Nima degani? O'zining shaxsiy tushunchasini oldin qurib olib, keyin unga dalil qidirayotganlar mutaassib bo'ladi. Ilm egalari oldin dalilni qidirib, unga keyin fikr qurish kerak. Dalil turib, keyin fikr unga ergashish kerak. Mutaassiblar oldin fikr qurib olishadi, keyin dalil izlashadi. Abdulloh Zufar haq. Nimaga? Makhul undo degan, Ibn Sirin mundo degan, demak Abdulloh Zufar haq. Ham mutaassiblik bu, g'irt mutaassiblik. Hamma oyat Abdulloh Zufarning haqligiga dalolat qilar ekan. Hamma kofirlar haqidagi oyatlar bizga tegishligimiz. Uyalinglar ozgina, hijolat qilinglar. Yana hijob to'g'risida, soqol to'g'risida nimaga undo dediz, mundo dediz. Tushuning ozgina. Borib 2-sinfdan repetitor oling, ona tilini o'rganing. Ona tilida ega kesim degan narsalar bor. Ularni joyiga qo'yib tushuning inshaalloh. Sizni boshingizdagi ishkol yo'qoladi. Go'zal chiroyli o'xshatishlar bor. Avvalam o'xshatdim shuni ba'zi odamlarga. Ba'zi odamlarning kallasidagi miyani olib, chumchuqni boshiga o'rnatilsa, o'sha chumchuq orqaga qarab uchish boshlaydi. Chumchuqni shu orqaga uchirib yuboradigan miyaga ega mana shu odamlar. Oddiy jumlani tushunmaydi. Men nima deyapman u, qubizim nima deydi? Biz nima deyayotganimizni aytyapmiz-ku sizlarga. Undan ham xunigroqlari bor, sizga loyiq emas, aytmayin. Xo'p. Xo'p, savollar ko'payib ketyapti ekan, endi biz suhbatni tugatib qo'ya qolamiz. Qo'qondamiz, yana qaytib aytayin, qo'qonlik do'stlarimiz bilan bildamiz. Sahobat guruhi haqida gapirdim o'tgan haligi oldingi suhbatda. Qo'shininglar, yaxshi xayriya ishlariga inshaalloh omonatdor odamlar tepasida o'tirishibdi. Yaxshilik bo'lsin. Duo so'raganlar bor. Alloh subhanahu va taolo barcha duo so'ragan birodarlarimizga qalblaridagi ezgu niyatlarini o'zlari o'ylagandan afzalini Alloh subhanahu va taolo bersin. Safarda yurgan birodarlarimiz safarlarida Allohning dini, orqalarida turgan ummatning g'amini va ummatning obro'sini himoya qilib yashashlarida Alloh taolo o'zi nusrat bersin. Yana bir ikki kun suhbatlarimiz davom ettiramiz. Savollar qolib ketdi deyishibdi ba'zilar. Inshaalloh suhbatlarimizda yana davom etamiz. Uylanolmay yurgan ba'zi yigitlar duo so'rashgan edi. Alloh taolo soliha juftlar ato qilsin. Soliha juftlardan solih farzandlar ato qilsin. Turmushga chiqolmay turgan singillarimiz ham duo so'rashgan. Alloh taolo ularga ham solih, yaxshi, Xudodan qo'rqadigan, zulm qilmaydigan, halol pokiza rizq orqadan yuradigan yaxshi kuyovlar nasib qilsin. Boylarimizga Alloh taolo saxovat, himmat, g'ayrat ato qilsin. Kambag'allarimizga qanoat, itoat, ibodatlarida Alloh taolo xotirjamlik bersin. Yurtimizda bo'layotgan yaxshilik, xayriyatlarni Alloh taolo o'zi bundan-da ziyoda Bundan da yaxshi natijalarni ko'rishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. O'tgan ota-onalarimiz bo'lsa ularni rahmat qilsin. Tiriklarini, umrlarini uzoq, duolarini ijobat, tanjonlarini sog' qilsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.